Bismillahirrahmanirrahim. Usul-i itikad Ahl-i Sünne vel Cemaat kitabından Avliyalar kerametleri hakkıdaki bablarda okuyabımız. Utken derste başlayan mevzu, utken ümmetlerdeki utken kişilerde hayatlarda sadır bugün bazı kerametler hakkıda. G'or haqidagi, g'or ashablari haqidagi qissani o'qidik. Xo'p, 38-hadis. 38-hadis isnod bilan keltiriladi Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Baynama rajulun bi ardin falat fa sami'a sawtan." Bir kishi bir sahro yerida yurib ketayotgan paytida bir ovoz eshitdi. Sahroda ketyapti bir odam, ovoz eshitdi. Bulutdan ovoz keldi. Bulutdagi haligi ovoz aytar ekanki, isqi hadiqati fulan derkan. Ey bulut, sen palonchani bog'ini sug'or. Ya'ni o'sha yerga borib yomg'ir yog' derkan, bulutda kimdir shunaqa ovoz kelyapti. Shunda mana bu bulut chetga o'tdi-da suvni bir harroga, ya'ni bir haligi adirga yomg'ir yog'dirdi. Bulut o'zini yomg'irini. Fa idha hiya fantaha ila al-harra, aliga adirga borsa bu odam qarasa adirda nima bor ekan deb. Adirda hiya aznabu shirojin, bir ariqning dumi, ya'ni bir ariqda irmog'i bor ekan adirda. Va qarasa o'sha ariqda irmoqlardan bir irmoq hamma suvni olib olgan o'ziga. Va keyin aliga ariq birga qarab oqyapti ya'ni. Bulut hozir adirga yog'dirdi, adir ariqqa oqyapti. Ariqda endi bir irmoqdan suv bir joyga qarab ketyapti. Mana bu odam hozir ajablanib, suvni ketidan tushdi. Qayerga borar ekan bu suv deb. Chunki haligi bulutdagi ovoz palonchani bog'ini sug'or degandi-yu. Qarasa, bir odam bir bog'ida o'tiribdi. Suvni mishoti bilan, ya'ni ketmoni bilan bog'iga qaratib buryapti. Ariqdan suv kelyapti, bu buryapti. Tayyor bunga kelyapti-da suv. Shunda haligi odam ajablanib, ey Allohning bandasi, sizning ismingiz nima dedi. Haligi odam aytdiki, meni ismim palonchi dedi. Bu haligi ism ekan. Bulutda u odam eshitgan ism. Palonchani bog'ini sug'or dedi-yu, ana o'shani bog'i sug'orilyapti. Unga aytdiki, ey Allohning bandasi dedi haligi bog'ni egasi aytyapti. Nega ismimni so'rayapsan? Shunda aytdiki, men chunki bulutda bir ovoz eshitdim. Mana shu suv kelayotgan suvni bulutidagi ovozni eshitdim, aytardiki palonchani bog'ini sug'or derdi, seni ismingni aytayotgandi bulutda deyapti. Sen nima qilasan bu bog'ga? Nimaga bu seni bog'ingga xos suv kelyapti yomg'irdan? Shunda haligi odam aytdiki, ha unday desang, men dedi bu bog'dan chiqayotgan narsalarni qaraymanda, uchdan birini sadaqa qilaman dedi. Va men va bola chaqalarim uchdan birini yeymiz. Va qolgan 3dan 1ini o'sha bog'ga qaytaraman dedi. Ardu fihi sulusa. Ya'ni haligi ekiniga, boshqa ya'ni kelasi yilgi hosilga qolgan 3dan 1ini sarflaydi. 3dan 1ini yeydi o'zi bolajaqalari bilan, 3dan 1ini bo'lsa sadaqa qilaman deyapti. Mana bu bitta karomat deyapti. Hadis Imom Muslimda kelgan. Osmondan bulutda aytayapti, palonchani bog'ini sug'or deb. Bu kishi ariqda oldi, ketmon bilan sekin bog'ni sug'orib o'tiribdi mana. Hoz suv kelyapti. Mana bu Allohning so'zining tasdig'iki, yabna adam anfiq unfiq alayk degan. Ey odam bolasi, sen nafaqa qilgin, men senga nafaqa qilaman. Ya'ni haligi farishta tushadi deyilgan o hadisda. Har tongda bitta farishta tushib duo qiladi. Odam masalan hozir duo olishga ishqi bo'lsa, avliyolardan, solihlardan duo olishga ishqi bo'lsa, mana maloika tushib duo qiladi. Allohumma a'ti munfiqan xolafa deydi. Allohim infoq qiluvchiga o'rinbosar qilib mol davlat bergin deb duo qiladi. A'ti mumsikan talafa, baxilga bo'lsa talofat bergin deb duoibat qiladi farishta har kun ertalab tongda tushib. Mana bu shuning uchun ham bu odam 3dan 1ini sadaqa qilgani uchun ana shunaqangi karomatga erishdi bu odam. Demak, shunda odam bir narsani his qiladiki, agar siz bir yetim miskinga sadaqa qilyapsiz, tasavvur qiling. Yetim miskinga sadaqa qilyapsiz. Haligi yetim miskin sizni sharofatingizdan, ya'ni sizni sababingizdan yashayapti Allohning izni bilan, rizqi bilan. O'shanda demak,
Alloh sizga berayotgan rizqda bitta sizni o'ylab emasdi, haligi bechorani ham o'ylab sizga rizq beradi. Ana shundan sizning rizqingiz ko'payadi. Alloh unda bitta sizni o'ylab emas, sizga rizqni berganda. Haligi bechorani ham Alloh taolo inobatga olib sizga rizq beradi. Chunki sizning qo'lingizdan o'tyapti uning rizqi ham. Ana bu kishiga rizqni ochilish sabablaridan bo'ladi. Haligi hadisda aytilgani ham aynı shu ma'no. Hal tunsaruna va turzaquna illa bi du'afaykum degan. Rizq va nusrat zaiflaying bilan keladi xolos deganlar. Chunki Alloh unda sizligini emas, ana sizning qo'lingizdan o'tib o'shanga haligi borayotgan odamni ham Alloh taolo inobatga oladi. Mana bu yerda ham xuddi shundayda, bu odamni hozir bitta o'ziniki emasda demak bu. Uchdan birini sadaqa qilyapti degani, bu hozir qancha qarab turgan bor bu bechoraning qo'liga. Bu dehqonning qo'liga qancha qarab turgan miskin zaif bechoralar bor. Ana o'shularda Alloh taolo inobatga olib, bulutni xos mana shu odamga jo'natyapti. Bor palonchan bog'ini sug'or deyapti. Keyingi hadis 40-chi hadis. Hop, Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan keladi bu ham. Kana Jurayj yata'abbadu fi sawmatihi. Jurayj qissasi. Bu ham juda qiziq qissa. O'tgan ummatlarda Jurayj degan odam bo'lardi, obid. O'zining cherkovida ibodat qilar edi. Endi ma'lumki, ya'ni o'tgan ummatlarda rohiblar cherkovda sig'inishgan, taqidniyochilik qilib. Shunaqa qilib, bu ham endi haq bo'lgan rohiblardan, bu haliga butga sig'inadigan rohiblar emas bu, yoki Iso alayhissalomga sig'inadigan. Cherkovda ibodat qilib o'tirar edi. Fa'atathu ummuhu, bir kuni Jurayjni onasi keldi-da, onasi aytdiki, "Ey Jurayj," dedi, "men onayman, menga qara gapirib olgin, menga qarab olgin," dedi. Chaqiryapti onasi bir ishga, ya'ni. Hop, Abu Rofi aytadilar-ki, Abu Hurayra aytdi. Hop, shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga uni haligi sifatini sifatlay bera boshladilar. Ya'ni haligi Jurayjni onasini sifatini, onasi chaqiryapti-ku Jurayjni, qanday kayfiyatda chaqirganligini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'rsatib beryaptilar. Bunday qilib qo'lini yuziga qo'yib, ya'ni kutib o'tiribdi-da haligi bunday bir odam kutib o'tiradi-yu, qo'lini yuziga qo'yib, iyagiga tirab masalan. Ana shunaqa qilib Jurayjni onasi qarab kutib o'tiribdi Jurayjni. Men onayman, menga gapir deyapti. O'sha paytda Jurayj namoz o'qiyotganda yo'liqib qoldi onasi unga. Namoz o'qiyotuvdi, onasini chaqirib, qo'lini egiga qo'yib kutib o'tiribdi. Shunda haligi Jurayj ayta boshladi: "Allohumma ummi va solati. Allohim, onamga qarasanmi? Namozimni davom ettirsanmi? Ya'ni buzaymi, nima qilay namozimni?" Hayron bo'lib, mana shunday holatda davom etdi-da, "Fahtara solati." Namozini ixtiyor qildi. Bir gap bo'lar degan, onamga namoz o'qib bo'lguncha qaramayman deganda namozini ixtiyor qildi. Hop, mana bu yerda hozir aslida bu o'qiyotgan namozini farz yoki nafilligi aytilmayapti. Ma'lumki, bizning ummatda masalan hozir farz namozda ona chaqiradimi, bobo chaqiradimi, buzish mumkin emas. Illo bir odam o'layotgan bo'lsa, ana unda iloji buzib chiqilinadi, lekin yordam berish uchun. Nafilda bo'lsa buzish joiz. Hop, bu yerda aytilmadi bu qaysi namozida, Jurayjni namozi. Va agar ularda ham shunday o'tgan ummatlarda ham namoz bo'lgan bo'lsa, mana namoz bor hozir demak, o'tgan ummatlarda ham bo'lgan namozi. Bu yerda uni namozi hozir bizda shariatdagidek bir bo'lsa, ularda ham shariatda Alloh alam nafil bo'lgan bo'lsa. Bo'lgan bo'lsa bu nafil bo'lgan, farz bo'lmagan. Shuning uchun ham o'zi ixtiyor qilyapti-da, ya'ni farz bo'lsa ixtiyor qilib o'tirmasdi-da. Buzmaydi aniq farz bo'lsa. La ta'ata li makhluq fi ma'siyatil xoliq. Xoliqqa osiy bo'linayotgan mahluqqa itoat qilinmaydi. Bu hozir nafil bo'lgan demak, zohiridan. Shuning uchun ham bu odam ikkilanyapti, buzaymi, buzmaymi deyapti. So'ngra onasi ikkinchi marta yana keldi. Aytdiki, "Ey Jurayj," dedi, "men onayman, qaramanga," dedi. Yana namoz o'qiyotganda yo'liqib qoldi unga. Hop, qolat, "Allohumma hada Jurayj," chalig'i onasi keyin aytib yubordiki, "Allohim, bu Jurayj bu meni bolam," dedi. "Men unga gapirdim, menga gapirmayapti," dedi. Odam shunaqangi johil bo'ladi-da. Qarang, ota-onalar ham hozir shunaqa. Odam oldan chiqayotgan gapni o'ylash kerak. Mana aytayaptiki, "Bolam menga gapirsam gapirmayapti," deydi. Birdan shunaqa gumonga boradi. Hatto qarang, yana gumon shunaqa narsaki, ona bolasiga hatto yomon gumon qiladi, qarang. Bu demak, boshqaga batariqa alo. Shuning uchun birov-birovga hali yomon gumon qilmasligi kerak. Qanchalik uni yaxshi ko'rsa ham, shayton unda fursatdan foydalanadi. Hatto ona bolasiga yomon gumon qilishi mumkin. Buni hayotda ko'ramiz ko'p. Masalan, bolalar uylangandan keyin onalar haligi ayolga, ya'ni kelinga rashk qilib bolasiga yomon gumon qilishni boshlaydi.
Hatto ona demek bolasiga yomon gumon qilishi mumkin. Endi do'st birodariga batariqali yomon gumonlar xayoliga kelishi bor. Shunda ya'ni kishi o'zini tarbiyalash kerak. Men unga gapirsam gapirmayapti deydi. Xuddi kariga menga hali araz qilyapti yoki meni bir nazariga ilmayapti demoqchida go'yo yoki onasi ya'ni. Hop, Allohumma la tumithu hatta turiyahul mumisad. Allohim buni jonini olmagin, to fohishalarni unga ko'rsatmaguncha dedi. Ya'ni mana qarg'a vardi. Fohishalarni unga ko'rsatmaguncha degani shu fohishani yuziga qaratib qo'yishini, ya'ni fohishani bir tuhmatiga qoldirdi ya'ni auzubillah. Odamni qarang mana shu aytamiz-ku doim. Odamlar gohida masalan qarg'ab yotadi, bolasini qarg'aydi, boshqani qarg'aydi. Ya'ni shu bolasini qarg'aganda ona yoki ota ya'ni qanday yoqadimiki u bolasi shu uni bir boshiga shunaqangi tuhmat, bo'xton yog'ilsa, u qarab turgisi yoqadimi shu narsaga? Bu ahmoqlikda bu odamda. O'sha balo kelganda keyin ko'rasizki, o'zi tipirchilab yuradi, o'sha onani o'zi, otani o'zi tipirchilab yuradi. Shuning uchun tilni yig'ishtirish kerak. Mana bu yerda ham Jurayishni shunaqa deb qarg'ab oldi. Fohishani ko'rsatmasdan uni o'ldirma dedi. Ya'ni fohishani tuhmatiga qoldirmasdan. Hop. Qola Rasululloh aytadilarki, "Valo da'at alayhi an yaftina laftatan." Agar onasi shunda unga duoibat qilganda fitnalansin deb duo qilganda fitnalanib ketardi deyapti Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Demak, mana bu yerda ham yuqoridagi ma'noni tasdig'i bor. Bu hozir demak nafil namoz bo'lganda kishi mana bunda haqiqatan ham keyin nima? Nafil turganda farz turganda farzni qo'yib nafil bilan mashg'ul bo'lishi mumkin emas-da odam. Shuning uchun ham hozir bu yerda Jurayj onasini duo so'rayapti unga. Agar nohaq bo'lganda duo so'rmas edi uni. Onasi nohaq bo'lganda. Demak, onasida hozir bu yerda haq bor edi. Onasida haq bor degani onasi bu yerda nima? Uni chaqirig'i farzida Jurayjni o'qiyotgan namozi bo'lsa, nafil namozida. Shuning uchun aytayaptilarki, fitnalansin deb duoibat qilsa fitnalanardi. Fitnalanishganda bu yerda maqsad masalan bir nauzubillah kofir bo'lib ketsinmi, dinidan qaytib haligi qissalarda keladi-yu, yuzini cho'chqalar yaragan rohiblar. O'shanga o'xshagan fitnalarda ya'ni. Onasi lekin bu yerda yaxshiyamki fitnalansin demadi-da, faqat fohishani yuziga qarab qolsin dedi. Endi mana bu qissa hozirgi kunda ko'p odamlarga haligi johillarga bo'lib beradi. Mana ko'rdingmi deydi. Sen namozingni qo'y. Ota-onangga qara mana. Ko'rdingmi? Fitnalansin desa, ona fitnalanar ekan bola. Yig'ishtir namozingni. Bunaqangi haligi mutashobihga ichida maraz bor odam yopishadi. Mana yerda nas turibdi oyat. Fala tuti'huma degan. Ota-onangga itoat qilma ma'siyat bo'lsa degan. O'shanaqangi muhkam oyatlar bilan, muhkam hadislar bilan, mana bu mujmal hadislarda sharhlanadi degan gapni tushunmaydi u. Shunaqa gap tushunmaydi. Ana shu ortda mana bu qalbida marazi bor odam fitnalanadi mutashobihga kelgach. Endi qarangki, qiziq joyi aslida shunda Jurayj, xo'p, mayli, onasiga itoat qilmadi-da, shuning uchun duosi urdi uni ham. Lekin qissani oxirida ko'rasiz hozir. Onasiga itoat qilmagani nima uchun bo'ldi uni? Ana shu uchun baribir Alloh unga yordam beradi oqibatda. Onasiga itoat qilmagani Alloh uchun bo'lgani uchun, garchi farz bo'lmasa ham uni ibodati, lekin Alloh uchun qildi-yu shu ibodatni. O'sha uchun oxirida Alloh unga yordam beradi. Shuning uchun garchi masalan bugungi kunda bitta odam naflni tanlabmi, mana hijrat qilib ketyapti. Agar nafl deylik ham unga hijratdi yoki jihod unga nafl ham deylik. Aslida unda ham emas, masalan deyman ya'ni tanozulan deyiladi buni. O'sha narsada nafl yoki farz kifoya degan holatda ketyapti bitta odam, onasi uni orqasidan shu chirillab qolyapti, otasi orqasidan chirillab qolyapti. O'shanaq holatda aytaylik, norozi ham deylik. Bu odam Alloh uchun ketyapti-ku axir. Alloh uchun ketgandan keyin Alloh buni agar onasini duosini unga urgan taqdirda ham baribir oqibatda Alloh yordam beradi chunki Alloh uchun qilyapti bu odam. Qiyomatda Alloh uni onasini otasini rozi qilib qo'yadi. Alloh uchun qilyapti. Mana bu yerda Jurayj qissasi ham hozir oqibat shunaqa bo'ladi, qissada keladi mana. Hop, qala va kana ro'izon. Endi mana qanday bo'ldi bu Jurayjning fitnasi desa, bir qo'y boqar bor edi. U o'sha cherkovga kelib yurardi. Shunda qishloqdan bir ayol chiqdi-da, haligi cho'pon o'sha ayolni ya'ni voqi bo'lib qo'ydi unga. Ya'ni zino qilib qo'ydi o'sha bitta cho'pon. Chekovga kelib ketib yuradigan bitta cho'pon haligi bir ayolga zino qilib qo'ydi. Haligi ayol homilador bo'ldi deb bir o'g'il tug'di. Shunda haligi ayolga bu kimdan bu bolang desa, aytdiki, mana u cherkovdagi sohibidan dedi. Ana cherkovdagi odamdan debdi. Endi kimga ketdi tuhmat? Jurayjga qarab ketdi. Cherkovda kim bor? Jurayj bor. Qolat
Qala fa aqbalu ilayhi bi fuuzihim. Odamlar hariga ketmon dastalarini ko'tarib, masahihim lapotkalarni ko'tarib, jurashdi oldiga keldi. Odamlar dem qarang-da, shu paytda aytamiz-ku. Qo'pol bo'lsa ham odamlarda haligida qanday gap bor-da? Hayvonotlar olamida bor-ku bu narsa. Kuchuklarga qarasa, tukchuk bitta kuchukka irg'ishlab yotgan bo'lsa, hamma kuchuklar birdaniga irillab yugurgilab boradi. Aslida qarasangiz, pinxonada o'zi ham qilib yotadi o'sha ishni bir chekkada. Bunaqangi hayvonot olami bo'lmasligi kerak-da odamlarda. Shariatda bitta odam zino qilgan bo'lsa ham, uni o'zini buyruq jazosi bor uni. Birdan ketmon dastan lapotgan ko'tarib, hamma o'sha ovoza qilib bor degan emas bu. Mana johillarda shu narsa. Hamma birdan ketmon lapotkalarni ko'tarib borishdi. Jurayshdaligi o'ldiramiz, buzamiz deb. Jurayshga qarab qichqirishdi. U yana namoz o'qiyotganini to'kib qolishdi. Jurayish yana namoz o'qiyapti. Ularga gapirmadi. Ular hali cherkovni buza boshlashdi. Jurayish buni ko'rgandan keyin odamlarni oliga tushdi-da, odam unga qarab so'ra mana ayoldan nima deyapti deydi. Xo'p. Endi odamlarni qarangki, bu yerda ham johilligini-da. Jurayish shuncha yildan beri ibodat qilib yuribdi, cherkovdan chiqmaydi. Solih odam, hamma bilgan uni. Xo'p, bir zino qildi ham deydik. Odam nima bo'ladi zino qilsa? Kofir bo'ladimi? Yoki bir odam o'ldirgan bo'lsa ekan, uni qazosini olish uchun uni o'ldiramiz desek. Yoki bir zino kufrmi bu? Uni hozir bor bundan ketmon ko'tarib bo'yinni chopib tashlaydi degan. Bu shariatda zinoning uzun jazosi bor. Jazosi u dunyoda qo'llanilmagan taqdirda ham bu oxiratda qoladi. Alloh kechiramasa kechirib yuboradi. Bu odam tug'ilgandan beri ibodat qilib yuribdi. Anasan tushunmaydi johillar. Birdan aka ketmon ko'tarib kelishdi mana. So'ra mana ayoldan qara nima deyapti deyishdi. Shunda Jurayish tabassum qildi. Bildi-da shu onasini hali duosi boshlanganini. So'ngra bolani boshdan siladi, chaqaloqni. Aytdiki, "Otang kim?" dedi chaqaloqqa qarab. Hali chaqaloq tiliga kirdi. "Otam qo'y boqar" dedi. Hali cherkovga ketib yurgan. Odamlar mana bu gapni Jurayishdan eshitgandan keyin, "Endi seni cherkovingni biz buzgan cherkovimizda senga tilla kumushdan qilib beramiz" dedi. Kechirim so'rab qolishdi hammaydi. Odamlarni mana yuqorida aytganimizdek iymoni nimaga asoslanganda foyda zararga yoki mana shunaqangi manfaatga yoki o'sha ko'zi bilan ko'rgan narsaga odamlarni iymoni shunaqa bog'liq. Jurayish aytdiki, "Yo'q" dedi. "Sizlar buni o'sha tuproqdan qaytarib qilib beraveringlar" dedi-da, so'ngra yana cherkovga chiqib ketdi. Hadis mana Muslimda kelgan. Mana bu ham ochiq Jurayishning karomati, chunki yosh bolachani tilga kirgizdi biznillah. Anaga chaqaloqlar gapirganligida bularni biri shu uchtasi gapirgan deganda biri mana shu biri Iso alayhissalom, biri Yusuf alayhissalom qissasidagi haligi Yusuf alayhissalomga ayol tuhmat qilgan paytda xuddi mana Jurayish qissasiga o'xshaydi o'sha. Unda ham ayol Zulayho tuhmat qilgan paytda Yusuf alayhissalomga chaqaloq tiliga kirgan deyilganda haligi oyat shunaqa tafsir qilgan ba'zi ulamolar. Ularda o'zlarida bittasi guvohlik berdi-ku, inkana qomisu huquddan min duburin, agar uni ko'ylagi orqasidan yirtilgan bo'lsa, u rost aytibdi, ko'ylagi oldidan yirtilgan bo'lsa, bu rost aytibdi degan qissada. Qisqasi mana bu yerda Jurayishning ochiq karomati bo'ldi mana bu. Va Jurayish shu Alloh uchun qilgani uchun onasini noroziligi bo'lsa ham, Alloh uchun bo'lganligi uchun o'sha ana bu yerda Alloh unga oxir oqibatda mana karomat berdi. Yengillik berdi, o'sha muammodan chiqib ketdi mana. Keyingi rivoyat 41-chi hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan keladi. Bu ham muttafaq alayh hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Lam yakzib Ibrohim alayhissalom qat illa salasa kazibat." Ibrohim alayhissalom bor yo'g'i 3 martagina yolg'on gapirganlar. Aslida bu hozir qissada ko'ramiz. Biz bilgan yolg'on emas bu. Ya'ni zarurat paytida tariz, gap o'yini. Lekin endi payg'ambar alayhissalomlar haqida shu narsa ham go'yoki bir yolg'ondek bir sanalyapti-da, shuning uchun ham yolg'on deb keltirilyapti bu yerda. Tasavvur qiling endi, bu qanaqangi haligi katta bir darajada aslida umringiz bo'yi 3 martagina yolg'on gapirgan bo'lsangiz. Yani kuniga hozir bir 30 martalab yolg'on gapirib yuboradi odam. E'tibor qilsa hayotini. Xosatan bu Ibrohim alayhissalom qilgandek ishlarda hozir agar qaralsak, ya'ni gap o'yini. Ochiq yolg'onni qo'yaverasiz. Bu demak, o'ta Ibrohim alayhissalomning aslida fazliga dalolat qiladi. U kishining aybiga emas bu. Umr bo'yi bitta odam bor yo'q 3 marta yolg'on gapirsa, o'tib kelsak, u ham yolg'on emas aslida, u ham gap o'yini zarurat uchun. Ikkitasi Alloh yo'lida bo'ldi o'shani ham deyaptilar mana. Biri men kasalman degani.
Ya'ni qavmi u kishini Navruzga chaqirdi. Yur Navruzga olib ketamiz seni bayramga deganda, indi saqim dedi. Qo'yla men kasalman bormaydi dedi. Alloh yo'lda bo'lyapti bu narsa mana. Ya'ni bizga masalan shariat bu narsani ruxsat bergan tariz uchun. Va xuddi shunday yana bir so'zi bal fa'alahu kabiruhum haza. Mana butlarni chopib chiqib, hammasini keyin kattasiga qo'liga boltani berib qo'yib, mana mana kattasi qildi deganda. Bunda ham kofirlarni bir aqlini kirgizib qo'yish uchun qilgan edi. Shuning uchun ham o'sha qissada keldi-yu, bu gapda Ibrohim alayhissalom aytgandan keyin hammasi bir-biroviga qarab-qarab birdan kallasi chaqib ketganda kofirlarni. Bilasizlar-ku, axir bu butni qo'ldan hech ish kelmaydi degan. Ibrohim alayhissalom birdan shu joydan tutgan. Hech ish qo'ldan kelmaydigan odamni o'zini o'zi himoya qila olmaydigan butni sig'inasizlarmi degan. Hammasi keyin o'zi asl sizlar zolimsizlar deb bir-biroviga ma'lumot qilib ketib, keyin yana alamidan Ibrohim alayhissalomga yopishib ketishgan. Qisqasi mana bu yerda ham Ibrohim alayhissalom aynan shu xiyla uchun qilgandilar buni. Kattasini qo'liga tutqizib qo'yib, mana shu qildi deganda ham. Hop. O'shanda qarasangiz Ibrohim alayhissalomni qilgan ishlarini butni sindirib chiqqanliklari qavmi ichida, keyin olib kelib ular qavmi Ibrohim alayhissalomni olovga otdi. Mana bunaqa ish bizni odamlarni nazdida hozir hikmatsizlik o'xshab ko'rinadi. Alloh lekin shuni madh qilib keltirgan Ibrohim alayhissalom siyratida. Ya'ni bitta odam hamma yoqni borib chopib, yanchib, maydalab chiqsa, odamlar birdan boshlaydi-ku, avval tushuntirish kerak edi, gapirish kerak edi deb. Ibrohim alayhissalom avval tushuntirgan, gapirgan. Xuddi shuni hozirgi odamlarga ham tushuntirilmagan odam qolmaganda. Hammaga tushuntirilgan, hamma biladi hozir. Xususan bugungi kunda islom olamida bo'layotgan urushlar sabab o'zi hamma tushunib bo'ldi islom nima, kufr nimaligini. Hatto kofirlar ham. Hop. Demak, ikkitasi Alloh yo'lida bo'ldi, Ibrohim alayhissalom yolg'on degani. Va bittasi bo'lsa Sorani ishi haqida bo'ldi, xotinlari Sora haqida. U kishi bir jabbor yeriga keldilar Ibrohim alayhissalom, ya'ni Misrga deyilgan. Misrga borganlar. Ma'lumki Ibrohim alayhissalom aslida Falastin yillarida yashaganlar. Shomda yashaganlar, ya'ni shu yerdan Misrga bordilar. O'zlari bilan Sorani ham olib bordilar. Bu eng chiroyli ayollardan edi Sora. Endi chunki Yusuf alayhissalom mana shu Sorani nabirasi bo'ladilarda. Sorani, ya'ni o'g'li Ishoq, o'g'li Yaqub, Yaqubni bolasi, ya'ni nabirasining bolasi. Yusuf alayhissalom ham qanday go'zal. Men Sora ham shuning uchun juda go'zal ayol bo'lgan. Faqala laha Ibrohim alayhissalom Soraga aytdilarki, xotiniga mana u jabbor, ya'ni tog'ut, agar bilsa sen meni xotinim ekanligingni, meni g'olib kelib, ya'ni senga g'olib kelib mendan olib qo'yadi seni. Agar sendan shuning uchun u so'rasa, sen kimsan desa, ayt, men ya'ni uxtiman deb ayt. Ibrohim alayhissalom, ya'ni xotini deb emas, singlisiman deb aytdi o'zini. Men chunki va innaki uxti fil islam, o'g'anda ham islomdagi uxtim kusan deyapti. Ibrohim alayhissalom aytyaptilar. Mana qarang, bu asli yolg'on emas, bu haqiqat bu. Islomdagi uxt haqiqatdan xotiningiz, sizda islomdagi uxtingiz, ya'ni islomdagi singlingiz, birodaringiz. Va mu'minun mu'minat ba'duhum awliya ba'd zikr Alloh taolo. Yoki innamal mu'minun ikhwa degan. Mana shunday dedilar. Ibrohim alayhissalom aytdilarki, fa inni la a'lamu al-yawma musliman ghayri wa ghayrik. Chunki men bugun o'zim bilan sendan boshqa biror musulmonni bilmayman yer yuzida, deyaptilar ya'ni. Endi ajab qiziqki, o'shanda qarang mana. Demak, odamlarda tog'ut bo'lsa ham o'shanda bir oriyat bo'lganda, bitta aka tursa, o'shani oldida singlisini zo'rlashlikka erkaklik g'ururi yo'lga qo'ymagan uni. Mana akasi-ku, axir qanday qilib akasini oldida men bu hozir singlisiga tegishoqlik qilaman. Tog'ut bo'lsa ham hattoki o'zini qo'lida u kuchi bor uni. Shunaqa zamon bo'lganda ana qarang, tog'ut bo'lsa ham. Shuning uchun aytyaptiki, mana singlim deb aytaman seni, deyapti. Chunki singli desa teginmaydi. Xotini desa, xotinini ajrata olishi mumkin. Ber bu yoqqa xotin bu. Men xotin qilaman uni deb. Chunki haqiqatdan xotin shundaydi, undan chiqadi, bunga boradi. Xotin shunaqa. Ya'ni xotin ajralish bilan boshqa odamniki bo'lib ketadi. Sizni xotiningiz ajralsa, meni xotinim ajralsa, masalan, tamom boshqaniki bo'lib ketadi. Lekin qiz singil unaqa emasda, singil ajraladimi boshqadan, boshqaga tegadimi, unga tegadimi, unga tegadimi, unaqa qattiq singil bo'lib qolaveradi. Ana shu uchun bu tog'utlar nima qilgan? Akasini oldida singlisiga tegishoqlik qila olmagan. Endi xotinini ajratib olgan. Bo'ldi, ajratdim senda, taloqini ber deydi, bu endi meniki deydi.
Şu derecede adamlar da hareket, mertlik bugün yani. Hazır zamanda ise kur yapıldı yani ahlak ana kavana. Hop. Ve yine İbrahim Aleyhisselam ayeti yaptılar ki, bugün ben uzun bilen senden başka Müslümanını bilmeyim ben diyaptılar. Ana bu, bizde şimdi ümmet değil mi? Degen çünçe gibi apkırardı. Allah Teala İbrahim Aleyhisselam'ı ümmet bilmem degen Kur'an'da. İnne İbrahim'e kâne ümmeten diyen. İnne İbrahim kâne ümmeten. Hanife. İbrahim hanif ümmetidir diyen. Kanak ümmet İbrahim Aleyhisselam. Var yok hatını var uzun var bana kareyim. İbrahim Aleyhisselam kıyamet geçe kilediğin ildizi itibar eden ümmet. O kişi şu ümmetli başı halas. O şu ümmetli başı halas o. Mesela hani yeri teki kumulgen denek. O şana derek deseyi buladı mı? Buladı. Çünkü derek o şandan çıkardı. O şu deneyden. O derek mesela 200 metre bulup tipeki uzken takdirde hem onu usturgenler sen deme teki deki o şu denek. Yani o şu derekti asası o şu. İbrahim Aleyhisselam'ın kutu şimdi. Hanif billahsının otası. O kişinin için Allah Teala Kur'an'da ümmet deb nomladı. Ana bu bildiradi ki, hali İbn Mas'ud radhiyallahu anhu so'zining ma'nosi ham shu, antal jama'a va in kunta wahdak degan. Walau kunta wahdak. Agar bir o'zing bo'lsang ham, sen jamoatsan degan. Ya'ni agar sen haq usti bo'lsang. Hali hadisni shuning uchun shunaqa tushunamiz. Alaykum bil jama'a deganlar u, jamoatni lozim tutinglar deganda. Kim jamoat? Har qanday hali bir to'p odam jamoat bo'laveradimi? Yo'q, bitta odam bo'lsa ham haq bo'lsa, o'sha odam jamoat. Mümkün mü şuna kabul işe? Bitti adam yine kalp geçişi hakkı üstü dese bana mümkün eken İbrahim Aleyhisselam. Bitti adam bu senin kalp geçişi mümkün eken. İbrahim Aleyhisselam şuna kabul eder. İbrahim Aleyhisselam, İbn Kayyum Rahimullah sözlerinin hem manası şu. Yani sen degen hak yolu eden adamları kemreye göçün çalgıma degen. İbn Kayyum Rahimullah etkiler o. Hak yolu eden adamları kemreye göçün çalgıma. O batıl yolu ki adamları kubriye göçün çalgıma degen. Bu tamamda ko, bu tamamda kâb, cemaat gibi geçiş gibi yürüyen, bu tamamda yakışı degen gelip geldi ama. Ama mesela tepkiler, benim bilen senden başka Müslüman yok yürüyüşte. Bu ne dedi yani hop? Benim bilen senden başka Müslüman yok yani. Yani hazır biz şu ulp gitsek, yakışmaz diye yaptılar. Uzun bari yok, biz miyiz Müslüman? Şimdi kalın ki hareket bana o. Etemiz o, dinini suyup dururken yok hiç kim. Yani din, Allah'ın dini. Biz ulsegem, kosegem, din türü uğradı. Din türü uğradı yani. Lekin kişi agar o'z nafsida shu dinga bir xizmatni bilsa, mana bu Ibrohim alayhissalom holatlari shuni hozir taqozo qilyapti. O'z nafsini ayashligiga mana bu dalil bo'ladi. O'zining nafsida islom bir inson islomga bir foydasi borligini bilsa, o'zining nafsini ayash deganda men endi hali jihad qilmaslik yoki haqni aytmaslikni nazarda tutmayapman. Manfaatliroq bo'lgan ishni qilinishligi. O'sha narsa nazarda tutyapman ya'ni. Masalan bitta olim turibdi tasavvur qiling. Hozir kunda ko'p bo'lyapti bunaqa hodisalar. Olim kishi istishodiya qilsa bo'ladimi? Shunda bir bombani kiyib o'zini portlatib yuborsa bo'lib. Hech kim unga harom deya olmaydi, to'g'ri. Yaxshi, mayli qilsa, xo'p, lekin uni ishi emas bu. Chunki bu hammaning qo'lidan keladigan ish bu. Lekin olimlik hammaning qo'lidan kelmaydi. Bu to'g'ri, hech kim dinni suyab turgani yo'q, lekin bunda manfaatlari oshdi qilinibdi. Ana bu narsani hozir Ibrohim alayhissalom aytyaptilar. Yer yuzida hozir men bilan sen musulmonsan faqat deyaptilar. Ya'ni bu bilan o'sha rioyasini qilyapti. Ya'ni islomni bir boqiroq bo'lishligiga bir sabab bo'lishlikka harakat qilyaptilar. Falamma dakhala ardahu hali tog'utni yeriga kirgandan keyin Ibrohim endi nima uchun kirgan degan savol tug'iladi. Ha shuncha gap bor ekan, kirsa shuncha to'polon ekan, nima uchun kirgan? Endi bunisini biz bilmaymiz. Mana bu bildiradiki, Ibrohim alayhissalom o'z oyog'i bilan yurib boryapti, shuncha gapni bilib yurdi. Va yana bu yerda Ibrohim alayhissalom haligi majburan yerga oborilayotgani yo'q hozir. Demak, bu yerda nimadir bir manfaat bo'lgan, shuning uchun Ibrohim alayhissalom shu yerga borib kiryaptilar, ya'ni. O'shani yerga kirganlaridan keyin ba'zi Jabborni ahli haligi Sorani ko'rib qoldi. Ham tog'lari, yurdiklari tog'utdi. Tog'ut tog'iga borishida aytdiki, "Seni yeringa bir ayol kirdi." Qay quloqlar o'shanda ham ishlaganda. Seni yeringa bir ayol kirdi. U ayol sendan boshqaga bo'lishi joiz emas deydi. Sengagina layoqatli, ya'ni shunaqangi chiroyli ayol. Unga odam jo'natgin ayolga. O'shani olib kelishsin dedi. Fa qoma Ibrohim alayhissalom ila solat. Mana bu ana haqiqatdan Ibrohim alayhissalom kutgan narsa bo'ldi mana. Shuning uchun Ibrohim alayhissalom oldiga kelishgan, xotinni olib ketishdi. Ibrohim alayhissalom namozga turdilar. Ayge Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bana siyaretlerdeki nasıl şu. Rasulullah'ın bir iş bizi otakısı namazı şaşırlardılar.
Bunu karayın ki demek adam bana bir yerde kulden iş kimese erkek adam hatınızı alıp gidiyor kulizden bana. Hazır zaman değil mi? Kup kimin hakkı hadise? Kulizden hiç nesi kemiyordu. Hatınızı alıp gidip kaladı. Uşanda erkek adam ne kıladı dese bu erkek adam indi hala ki barıp uzun portlet varışı mı bir nesi kılışı mı şart digenmez bir de yani. Yok ki uşanda öldürsen hem yok. Ben bana şurada hazır alıp gitmeysen de turuş gerek digenemez bir de. Yani Allah ki müracaat kıladı. Allah'tan yardım soruyordu. İbrahim Aleyhisselam namazga turdular. Nima qildilar boshqa yani? Bir tup tog'ut askari keldi yani. Namazga turdular. Lam manda xolat Ali Sora haligi podshohning oldiga olib kirilgandan keyin lam yatamalak an basata yadahu ilayha. Haligi podshoh ko'rgan zahoti qo'lini cho'zmay tura olmadi. Shu darajada chiroyli bo'lganda Sora. Ko'rgan zahoti yopishib ketdi haligi Soraga yani. Va taqabbadat yaduhu qabzatan sharidatan. Va uning qo'li qabziga kelib qoldi deyapti. Ya'ni qo'lini cho'zaman deganda qo'li qotib qoldi, shol bo'lib qolgan. Faqala laha haligi Soraga aytayaptiki podshoh. Salillah an yutliqa yadi va la adurraki. Sen Allohdan so'ra, meni qo'limni qo'yib yuborsin, senga zarar bermayman. Demak, tog'ut Allohni tanigan mana. Mana shu joyda hamma haligi tog'ut parastlar bugun qopqonga tushadi. Ey Alloh dedi-ku axir. Tog'ut ne tağut, la ilahe illallah dedi ki ahir. Bana o tağutlar ne dedi bana? Allah'dan sonra da yaptı bana. Bile yaptı, Allah onu hazır himaye kılıyordu sonra. Ha bugünkü tağutları da buna kadar yapmayın siz. Bari Allah'ın gayet de yaptı ki o sıçrası yine, azubillah. Koyarsın bana, hani bugünkü tağutlar avale giden yaman. Dedi ki, ahmalar düşünmeydiler sen. Allah'tan sonra da yaptı bana. Mesela çakırıp, birden zabaniyelerin çakırıp, sonra uldur varıp, yoki xinab boşa qısa bo'ladi yo. Yo'q, lekin bilyaptiki, bu qalbidan sonra agar Allohdan so'rab buni hozir yechmasa, bu befoyda. Shuni bilyapti hatto bu darajada bu odam, demak, kerak bo'lsa, Allohga shu darajada ilmi bor buni. Tog'utdi ya'ni. Senga zarar bermayman dedi. Sonra shunday qildi, fan taloqat yadu, qo'li ochildi haligi tog'utdi. Fa'ada faqubidat yadu mashad. Yana qaytib tiginaman desa, yana qo'li qattiq qabz bo'ldi, ya'ni chol bo'ldi yana. Avvalgidan da qattiq. Yana aytdi, hali nafs shunaqa narsada, mana qarang. Ay odam qilmayman deydi-da, hali o'tgandan keyin esini chiqib ketadi, yana boshlaydi. Yana Soraga aytdi, Allohdan so'ra, qo'limni qo'yib yuborsan, senga zarar bermayman dedi. Yana qaytib, yana qaytdi, yana ushlayman degan, yana qo'li chol bo'ldi, avvalgi ikki martadan da qattiq chol bo'ldi. Shunda yana aytdiki, Allohdan so'ra, qo'limni qo'yib yuborsan va senga Allohni o'rtaga qo'yib ustimga zimmamga aytamanki, men senga zarar bermayman dedi. Qasam ichdi endi mana. Sora shunday qildi. Fan talaqat yadu. Qo'li ochildi keyin. Shunda haligi olib kelgan odamlarni chaqirdi podshoh. Odamlarga aytdiki, sizlar menga bir shaytonni olib kelibsizlar, insonni olib kelmabsizlar dedi. Ya'ni olib boringlar degan, yo'qotinglar buni degan. Mana Ibrohim alayhissalom yo'lda namozda o'qib yotibdilar. Holat qanday mana qarang. Ibrohim alayhissalom xotinni olib ketdi, tog'ut. Ya'ni nimaga olib ketishgani ham ma'lum. Bugun kundagidek masalan haligi shunchaki olib ketdi boshqa emasda. Yo'q, u nimaga olib ketgani ma'lum. Aynan xotinlik uchun olib ketdi u. Ya'ni aynan shahvat uchun olib ketdi. Qarang, ana Ibrohim alayhissalom qanday holatda turadi o'shanda. Namoz o'qiyotibdi. Bu yerda xotin nima olib ketdi? Mana bu Soraning karomati bu. Soraning karomati. Xo'p. Falamma ra'aha Ibrohim qala laha. Ibrohim alayhissalom Sorani ko'rgan zahoti mahyam dedi. Nima bo'ldi dedi. Bilmaydilar nima bo'lganligini. Hatto payg'ambarlar ham mana bilmaydi shunday holatda. Holat so'ra aytdilarki, "Xayr, yaxshilik" dedi. "Kafallohu yadal fajir va ahdamani hajar." Alloh bu fojirni qo'lini kifoya qildi va hojarni menga xizmatkor qilib berdi. Ya'ni ana unda o'sha Soraga qarang, podshoh tog'utdi bu yerda insofini-da. Hariga bu qo'lini qo'yib yuborgani uchun Allohga duo qilib, hatto sovg'a berib, sovg'a salom bilan endi haligi va'dasi turgani aytmoqchimanda, hojarni unga sovg'a qilib xizmatkor berib yubordi. Ana shu hojar shundan mana kelib qolgan. Hojarni kimga sovg'a qilgan aslida? Ibrohim alayhissalomga emas, hojarni aslida Soraga sovg'a qilgan podshoh. Soraga xizmatkor qilib, ya'ni ayol kishini ham xizmatkori bo'lishi mumkin-da. Ayol kishini o'zining cho'risi bo'lishi mumkin. Agar ayolda cho'risi bo'lsa, bu cho'ri erkakka halol emas, xotin uni izn bermaguncha. Masalan, men cho'rim bo'lsa, xotinimning cho'risi bo'lsa,
o'sha xotinimni cho'risa menga halol bo'lmaydi teginishim, to o'sha xotinim izn bermaguncha. Mana bu yerda Sora keyin shu sababdan o'sha cho'rini, o'zining cho'risini Ibrohim alayhissalomga sovg'a qilgan. Mana shu sizga degan, tug'ib bersin degan. Keyin mana shundan mana Hojar Ismoil alayhissalomni tug'gan. Mana Abu Hurra aytadilarki, "Fatilka ummukum ya bani ma'assama" deyaptilar. Ey osmon suvining bolalari, ana shu Hojar sizlarning onalaringdir deyapti. Mana qanday kelib qolganini aytyapti. Osmon bolalari degani, osmon suvining bolalari degani, ya'ni arablarda osmon suvining bolasi deyishadi. Chunki arablarda yer suvi yo'q, ya'ni daryo yo'q ularda, arablarda anhorlar yo'q. Ular faqat osmondan tushgan suv bilan yashaydi. Shuning uchun ham arablar nima deyiladi? Osmon suvining bolalari deyiladi. Ana shu sizlarning onalaring deyapti. Arablar Hojar alayhissalomdan keyin tarqaldi-da, ya'ni asosan Hojardan keyin, Ismoil alayhissalomdan keyin tarqaldi. Demak, qarang, Allohning tadbirini musibatni ortidan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelib chiqyapti. Ajib narsa bu. Qarang, Ibrohim alayhissalom xotinini olib ketyapti, xotinini zo'rlayman deyapti podshoh. Ibrohim alayhissalom nini kuylarda bir yerda namoz o'qib yotibdilar, yig'lab ibodat qilib Allohdan so'rab, xotin bir yerda qanday xavotirda, shuni ortidan nima kelib chiqyapti, qarang, qiyinchilikni ortidan. Hojar kelib chiqyapti. Hojardan Ismoil alayhissalom payg'ambar tug'ilyapti. Ismoil alayhissalomdan nasldan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam chiqyapti. Butun bugungi kundagi ummatni mana islomni olib kelgan payg'ambar. Payg'ambarlarning xotimasi, payg'ambarlarning sayyidi. Sayyidi bo'ladi odam. Ko'ryapsizmi mana? Qiyinchilikdan Alloh nimani iroda qiladi? Agar o'tib bersa odam. Inna ma'al usri yusra degani shu bo'ladi. Qiyinchilik bilan yengillik bor. Asan takrahu shay'an va yaj'alallohu fihi khayran kaseera deydi. Qancha narsalarni yomon ko'rasizlarki, Alloh unda qancha ko'p yaxshiliklarni qiladi. Shuning uchun Allohga yaxshi gumon qilish kerak. Yaxshi gumon qila olish uchun esa sarmoya bo'lish kerak. Mana bu yerda Allohga, Alloh menga bu musibatni bir boshimga balo qilib, meni yakson qilish uchun beryaptimi? Yoki Alloh menga shu bir yaxshilikni iroda qilib beryaptimi? Ana o'sha narsani aniq qila olishingiz uchun esa sizga sarmoya kerak. Yaxshilik sarmoyasi. O'tmishingiz. Agar o'tmishingiz solih amalingiz bo'lsa, zaxirada, fondingizda. Ana o paytda odam ishonaladiki, Alloh menga buni bir balo qilib bermayapti inshaalloh. Balo qilib bersa ham gunohimga kafolat qilyapti, uni ortidan ko'p yaxshilik beradi deb ishonaladi. Odam o'zini o'zi yupata oladi shunda. Mana bu hikmatlar hammasi shundan chiqadi. Qisqasi bu yerda bizga mavzuimizga dalil mana Soraning karomati. Alloh uni duosi bilan ochyapti, duosi bilan yopyapti. To'g'ri, Ibrohim alayhissalom ham duo qilib o'tiribdilar. Lekin masalan, agar Sorada ham yaxshilik bo'lmaganda Nuh alayhissalom qavmini xotinini mana hech bir duo qilib ham boshqa qilib ham hidoyat qila olmadi-ku mana. Yoki Lut alayhissalom xotinini duo qilib ham boshqa qilib ham hidoyat qila olmadi-ku. Agar xotinda ham demak yaxshilik bo'lmasa, xotinni o'zida ham bir avliyolik bo'lmasa, bo'lmasdi bu narsalar. Demak, mana kofirdan kelib qolgan xotin, Hojar, tog'ut qo'ldan kelib qolgan xotin, ana o'sha tog'utlarni yakson qiladigan payg'ambar chiqdi. O'shan zuriyotdan, cho'rini bolasidan mana. Keyingi hadis Abu Hurra radhiyallohu anhu dan keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Tahaddasu an bani Isroil va la haraj." Bani Isroildan hadislar aytaveringlar, hech qisi yo'q dedilar. Ya'ni o'tgan ummatlardagi voqealarni, masalan, ahli kitoblardan rivoyat qilaveringlar. Odamiki dinga teskari joyi yo'q bo'lsa-da, hech qisi yo'q. Xo'p, e'tibor qilsak, qissalarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari shuning uchun ham rivoyat qilib berdilar bizga. Faqat endi biz mana u ahli kitoblardan olganimiz u yolg'on ham, rost ham deb aytilmaydi, lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari olib uni aytgan bo'lsalar, ana u esa endi u sunnatga aylanadi, haqiqiy u hadisga aylanadi. Masalan, Jurayj qissasi yuqoridagi, yukarigi g'or qissasi. Baynama rajulun yasuqu baqaratan lahu fa'aya farakibaha faltafatat ilayhi faqalat inni lam ukhlaq li hadha inma khuliqtu li harasati al-ard. فقال من حول رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان الله سبحان الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإني آمنت به وبكر وعمر وليس في المجلس بو حديث أولا بوخيغاندي والله أعلم أبوبكر عمر رضي الله عنه لالف حزده بر أدم بر مال دي يتلب كتيرتكن ده هلقي چهرچاب قال ده مال دي يتلب استوك موال مال دي إشك خلب شون ده هلقي مال سيكين برلوب قرب وكي أدم يتكن اكن ده من بو اشن يرات المجم من ديان men yer hayda shu yaratilgan. Ya'ni sen ehaymanman deganda minasan meni deyapti. Mana bu bildiradiki, hayvonotlarni o'zining vazifasiga ishlatish kerak. Hayvonotlarga bo'lsa zulm bo'ladi bu. O'zining vazifasiga ishlatish kerak. Eshak minish uchun yaratilgan, ot minish uchun yaratilgan.
Mana bu yerda mol bo'lsa, u minish uchun yaratilmagan u. Uni jismi ham ko'tarmaydi narsani. Men yer haydash uchun yaratilganman, deyapti. Chunki masalan, o'zi hayvonlarning tarkibiga qarasangiz ham, hayvonlarning tarkibida masalan, ot, eshak minadigan hayvonlarda Alloh taolo shu belini shunga yaroqli qilib yaratganda, uni masalan, tortish kuchi eshakda otdi masalan. Tortish kuchi katta bo'lmagani bilan hali yuk ko'tarish kuchi katta bo'lishi mumkin. Lekin molda bo'lsa, yuk ko'tarish kuchi yo'q u bechorada. Lekin tortish kuchi katta uni. Yer haydoladi. O'shanga qarab yaratilgan. Oddiy masalan, traktorda ham yoki bir asbobda ham shunaqa o'zini o'rniga ishlatmasak tutab ketadi u narsa ya'ni. Bu ham xuddi shunday hayvon. Men bu uchun yaratilmaganman men deyapti. Men yer haydash uchun yaratilganman. Odamlar shunda subhanalloh, subhanalloh deb qoldi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam atrofidagilar, mol gapirar ekanda, mol gapirar ekanda deb ajablanib qolishdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdiki, men bunga iymon keltirdim, Abu Bakr va Umar ham iymon keltirdi dedilar. Ular bu majlisda emas edi Abu Bakr va Umarlar. Shunda Rasululloh atrofidagilar aytdiki, biz ham iymon keltirdik, siz iymon keltirgan narsaga dedilar. Bu ham endi mana Abu Bakr radhiyallohu anhu ni, Umar radhiyallohu anhu ni karomatlarida, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga shunga ishonadi ular deb guvohlik beryaptilar. Qola baynama rajulun yasuq g'onamanda bir odam bir qo'ylarini yetaklab ketayotganda ada zibu ala shatin minha shu qo'ylardan bir qo'yga bo'ri hujum qildi. Haligi odam bo'ridan olib oldi majburlab. Yoki haligi bo'ri olib qochdi. Bo'ri qo'yni olib qochdi, keyin odam uni ketidan quvib bordi. Shuni bo'ri unga qarab aytgan ekan. Man laha yawmus sab' yirtqichlar kunida kim bo'lar ekan bu qo'yinga? Ya'ni kim ega bo'lar ekan yirtqichlar kunida seni qo'yinga? Yirtqichlar kuni degani qiyomat. Ya'ni qiyomatda qani kimniki bo'lar ekan ko'ramiz demoqchida bo'ri. Majburlab meni og'zimdagi haligi luqmani olib qo'yibsan deyapti-da. U mendan boshqa cho'pon bo'lmaydi hali qo'yinga dedi. Shunda Rasululloh atrofidagilar ham yana subhanalloh subhanalloh deyishdi Rasululloh aytdilarki, men Abu Bakr Umar bunga iymon keltirdik dedilar. Ular holbuki majlisda emas edi. Qavm aytdiki, Rasululloh biz ham siz iymon keltirgan narsaga iymon keltirdik dedilar. Keyingi hadis 43-chi hadis Ismoil Suddiy aytadilar. Kana fi bani Isroil malik. Bani Isroilda bir podshoh bo'lgan ekan. O'sha podshohning zamonida bir odam bo'lar ekan, ismi Azam berilgan ekan haligi odamga. Ya'ni ismi Azamni bo'lar ekan. Shunda podshoh uni istabdi. Qani o'shani ushlayman, ismi Azamni o'rgatsin menga deganda. Haligi odam berkinib yurdi podshohdan. Hattoki podshoh o'shani sababidan bir qancha odamlarga ozor berib yubordi. Ya'ni senikidami, senikidami deb hammani titib chiqib o'rganda uyini. Shundan keyin oxiri bir odamni oldiga kirganda, haligi odam berkinib odam aytgan ekanda, ey odam sen degan, ey kishi degan. Bu podshoh bizga sen sababdan juda ko'p ozor berib yubordi. Chiq bor o'shani oldiga degan. Nimaga qochasan buncha deganda, hammani seni deb ozor berib yuribdi podshoh. Faqoracha ila oxirgi chiqqan haligi odam podshohni oldiga. Podshoh unga aytgan, sen sohibi ismi Azammisan degan. Haligi, ya'ni ismi Azam bilgan odam senmisan degan, menga o'rgat shuni deydi podshoh. Shunda haligi odam aytdiki, menga bir ho'kiz olib kelgan dedi. Hech ustiga ishlatilmagan, ya'ni narsa ishlatilmagan bo'lsin. Ya'ni hech haligi ishlatilmagan ho'kiz bo'lsin. Yangi ho'kiz. Xola, ya'ni haligi odam olib keldi bir qip-qizil ho'kizni olib keldi. Mujrim, ya'ni bir iflos ho'kiz, mujrim degani, ya'ni bu yerda haligi majnun ho'kiz. Hammani shohlab loqtirib otadigan shunaqangi bir ho'kiz, katta bir ho'kizni olib keldi. Birov uni oldiga yaqinlashga qodir bo'lmaydigan shunaqangi ho'kizni olib keldi. Shunda haligi ismi Azam sohibi bo'lgan kishi ho'kizni oldiga turdida, ho'kizni quloqiga bir narsa desa, haligi ho'kiz cho'g'ga aylanib to'kilib ketdi, erib. Hech kim yaqinlasha olmayotgan ho'kiz. Shunda podshohga aytgan ekan haligi odam. Sen Bani Isroilga ozor berishdan to'xtaysan, ularga qilayotgan qilg'laringdan bo'lmasam mana shu ho'kizni boshiga tushgan kun sen ham boshiga tushadi degan. Hozir cho'g'ga aylandi, mana shu ho'kizga o'xshab to'kilib ketasan sen ham degan. Haligi ismi Azam bilan ho'kizni qulog'iga duo qilganda u ho'kiz shunda cho'g'ga aylandi, to'kilib ketdi, toshga aylandi. Hozir podshoh kim aytyapti, sen ham to'xtaysan yoki mana shunaqa qilib sen ham cho'g'ga aylantirib olaman deyapti. Podshoh ahmoqligidan da shu ismi Azamni bilgan odam senga aytib bersa, u senga aytib beradimi yoki bir ismi Azamni duo qilib u sen o'zingni yo'q qilaradimi masalan, shuni bilmaganda bu odam. Fakaffan bani Isroil, shunda bani Isroilni zulmidan to'xtagan ekan. Mana bu endi Isroiliyotlardan bu ham yuqorida aytilganidek Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytishga ruxsat berdilar.
Bu mana bu adamın karomatidan yani. Xo'p, endi bizda odamlarda bunaqangi duolardan shu qiziqish paydo bo'ladi birdaniga. Qanaqa duo ekan, ismi azamizdan o'rganib qo'ysak bo'lar ekan. Shu g'alatib tashlasak hammani degan gapda. Ismi azam birinchidan bor haqiqatdan, bu to'g'ri. Hadisda kelgan. Lekin Allohning ismlari ichida maxfiy bo'lish, kim uni bilmaydi. Xuddi Laylatul Qadr Ramazon ichida maxfiy bo'lgandek. Xuddi shuningdek bir narsa tushunish kerakki, bir duo ismi azam bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, sizning qo'lingizda bo'lsa ham duoyiz mustajob bo'lish uchun albatta duoning shartlari, sabablari topilishi kerak, monilari ketish kerak. Bo'lmasa ismi azam bilan duo qilasiz, boshqa bilan duo qilasiz, foyda bermaydi. Duoning shartlari bo'lishi kerak, sizda iymon bo'lishi kerak, taqvo bo'lishi kerak. Bo'lmasa foyda bermaydi ismi azam. Odamlar hali osonlikcha hamma narsani qilmoqchi bo'ladi-da. Ha, shu bir hadisni ham o'qiymiz. 44-chi hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilar. Şu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayet etkenliğine içtikenler. Bani İsrail'den üç kişi bular dedi. Pis, kel, kur. Allah tabarak da Allah onlarda imtihan kılıçtı isterdi. Yani bu ham Bani İsrail'den kısa. Kur hepsi ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bani İsrail'den kısa etkenler. Neme geldiyse çünkü biz de ümmetimiz uçlar bittesi. Allah hem şunun için Kur'an'da bana bitti. Bakara surasını yarımdan köpünün uçları hakkında çürürken. Hamasin degan bo'laveradi Alloh alam. Baqara surasini. Oli Imron ham o'shalar haqida aksari. Ya'ni Bani Isroil haqida. Chunki biz ummat ham o'shalar bittasi. Ana bu bizga hali masalaga olib kiradi. Usul tafsirda o'tdi-ku, bu Yahudga kelgan, bu Nasoniyga kelgan degan narsa. Bizning ummat ham xuddi shu ahvol. Ana shu uchta odam qissasini aytib beryaptilar. Biri kal, biri pes, biri kal, biri ko'r odamlar edi. Alloh taolo ularni imtihon qilishni istadi. Mana qarang, imtihon qilishni istadi deganda uni pisligi, kalligi, ko'rligini imtihon demayapti. Biz odamlar hozir shunaqa bo'lsa imtihon deb o'ylaydi-ku, to'g'ri, bu ham imtihon, lekin haqiqiy imtihon ofiyat. Shuning uchun ham Alloh ularni imtihon qilishni istadi deganda nima deyapti? Davomida Alloh ularga ofiyat berishni istadi. Ofiyat imtihon. Bizlar esa ofiyatni bir yo'li hali ne'mat deb qabul qilib olgan. Kim aytdi ofiyat ne'mat deb? Ofiyat eng yomon imtihon ya'ni. Kal ko'r paytda imtihon demayapti uni mana. Ularda Alloh taolo oldiga bir farishtani jo'natdi. Kalni oldiga keldi, aytdiki, sen nimani xohlaysan dedi. Kal aytdiki, kal deb mana o'zi pis. Aytdiki, bir chiroyli teri bo'lsa menda ham, va bir chiroyli rangim bo'lsa dedi. Odamlar mendan jirkanyapti degan. Hariga bir siladi, undan ketdi o'sha pisligi. Chiroyli rang, chiroyli teri berildi unga. Senga qaysi mol suyukli deyapti. Shunda aytdiki, tuya dedi, yoki mol dedi. Hozir roviy shak qilyapti Ibn Tolha. Lekin hali pes bilan kal qaysi biridir shuni degan, mol degan qaysi biridir tuya degan, qisqasi adashtirib oldi roviy. Qisqasi ana shu birinchisiga tuya berdi, qaysi bo'lsa ham o'sha. Naqotin ashro, ya'ni homilador tug'iydigan tuya berildi. Mana bu yerda odam mana demak so'ragan narsasi berilaverishdan qo'rqish kerak. Yuqorida aytganimizdek, qanibdi ismi azam bo'lsa-da, hammasini so'ravorsam, beraversa, narsalarni yuqoravorsam degan narsa u yaxshilik alomati emas u. U so'ragani berilaverishdan qo'rqish kerak, imtihon degani u. Shunda Alloh baraka bersin senga bu yilda. Demak, farishta sizga duo qilsa ham Alloh baraka bersin deb. Siz imtihondan chiqdingiz degani emas. Fatal aqra kaldi oldiga keldi. Aytdiki, senga qanday narsa suyukli dedi. Aytdiki, bir chiroyli sochim bo'lsa dedi. Mendan mana shu narsa ketsa, odamlar mendan shuni jirkanyapti degan. Uni bir siladi, unga chiroyli soch berildi. Qaysi mol senga suyukli dedi? Mol dedi. Haginga bir homil mol berildi. Alloh baraka bersin molingga dedi. So'ngra ko'rdi oldiga bordi. Senga qaysi narsa suyukli dedi. Alloh ko'zimni qaytarsin, odamlarni ko'raymanam dedi. Bir silaganda Alloh ko'zini qaytardi unga. Senga qaysi narsa suyukli mol deganda qo'y dedi. Unga ham tug'ilgan qo'ylarni berdi. Mana ikkita yuqoridagi tuyasi bilan moli ham ko'paydi. Mana uni qo'yi tug'di. Bunisini bir vodiy tuyasi bo'ldi, bunisini bir vodiy moli bo'ldi, mana bunisini bir vodiy qo'yi bo'ldi. So'ngra kalga avvalgi suratida bordi. Ya'ni u kal holatida, hay'atida bordi. Farishta endi kal bo'lib kelyapti ya'ni. Men bir bechora odamman. Menga bir yo'llar uzilib qoldi. Ya'ni qolib ketdim bir yo'lda. Bugun men bu joyga yetishimga imkon yo'q. Alloh yordam bilan, so'ngra sen bilan
Yani şu sen yordam bilmesen, Allah yordam bilmese, avvalan bar keyin sonra sen yordam bilmesen gitolmayman hozir joyga deb. Senga mana shu chiroyli rangni bergan va senga chiroyli mana shu terini bergan, mollarni bergan odam Alloh zot bilan, Alloh bilan sendan so'rayman. Bir tuya ber, tuya minib shu safarimda men yo'limga yetib olay dedi. Hayg odam aytdiki, innal huquqa kasira dedi. Huquqlar ko'p, ya'ni beriladigan joy ko'p. Yura olmayman hozir dedi. Bu narsada kishini o'zini ichidagi, nafsidagi holat odamni o'zini ya'ni tahlil qilish kerak. Haqiqatan huquqlar ko'p bo'lishi ham mumkin. Odam huquqlarini nabotga olib berish kerak. To'g'ri narsa. Mayda ochidan o'ylayotgan odam tursa masalan. Molingiz o'z qo'lingizdagi bor molingizni o'shanga berishingiz kerakmi yoki mana yerda shunchaki bitta odamlarga qarzini to'lashim kerak deb yuribdi masalan. O'shanga berishingiz kerakmi? Albatta huquqlarni rioya qilasiz. Lekin bu agar bahona bo'layotgan bo'lsa, ana o'sha halokat bo'ladi. Shuning uchun farishta hozir mana bu yerda agar yolg'onchi bo'lsang deydi. Huquqing huquqi ko'p, hozir molni beriladigan joyi ko'p deganiga uni ma'lumot qilmaydi. Agar yolg'onchi bo'lsang deydi. Haqiqatan o'sha huquqlar ko'p bo'lmasa deydi ya'ni. Farishta aytdiki, men seni tanigandek bo'layapman. Sen o'zing bir pes emasmiding? Odamlar sendan jirkanib yurardi. Tuzalding. Alloh taolo senga berdi. Shunda haligi odam aytayaptiki, men bu mollarni ota-bobomdan olib kelganman, deyapti. Meros qilib. Ana joydan ketdi mana. Ana bu kazzobligiga alomat bo'ldi. Chunki qanday ota-bobosidan oldi? Yuqoridagi gap yolg'onligiga mana shu alomat bo'ldi-da, huquqlar ko'p deganiga. Huquqlar ko'p emas edi. Agar yolg'onchi bo'lsang dedi farishta, Alloh seni avvalgi holatingga qaytarib qo'ysin. Va keyin kalda oldiga bordi, shu kal suratida. Unga ham xuddi shunday dedi. Unga ham xuddi yuqoridagi javob berganda, egasi ko'p, hozir huquq ko'p bu deb javob berdi. Otamdan qolgan, bobomdan qolgan deb. So'ngra ko'rdi oldiga bordi, shu ko'r suratida hayotida. Ko'rdi, ko'rdi oldiga bordi, mana shunaqa miskin odamman, yo'lda qolib ketdim. Yo'ldan uzilib qoldim. Safarda haligi odam aytdiki, men ham ko'rdim bir vaqtlar, Alloh menga ham ko'zimni qaytardi. Faqir edim, Alloh meni boy qildi. Xohlaganingni ol. Allohga qasam, bugun men sendan Alloh uchun olgan narsangni man qilmayman dedi. Ana demak, odam o'tmishini eslashi ana shu shukr degani. Alhamdulillah deyish emas shukr. O'tmishini eslashi va o'shanaqangi holatdagilarga yordam berishi ana shu shukr degani. Alloh rasuliga ham aynan shuni buyurdi-da. Ana mejidiki yatiman fa'awa, yetim holatda topib sizga boshpana bermadimi? Adashgan holatda topib hidoyat bermadimi? Faqir holatda topib boy qilmadimi? Deb oyat davomida nima deyapti qarang? Ammal yatima fala taqhar, shuning uchun siz ham yetimga qahr qilmang. Amma sa'ila falatan, ham so'ragani jirkimang. Xoh u pul so'ragan bo'lsin yoki bir dindan ahkom so'ragan bo'lsin. Chunki aytdiki oyat avvalda, o'zingiz ham adashib yurgandingiz, Alloh hidoyat qildi sizni ham deyapti. Xuddi shunday, endi bu kimdir ham adashib so'rayapti, uni jirkimang deyapti. Robbingizning ne'matini ayting deyapti. Xo'p, aytdiki, sizlar molingizni sen o'zing qo'lingda ushla, sizlar imtihon qilindinglar. Alloh sendan rozi bo'ldi. Yanagi ikki sherigingdan norozi bo'ldi degan ya'ni. Bugun men sendan hech narsa so'ramayman va Alloh taolo ikki sherigingga norozi bo'ldi dedi. Imom Buxoriy va Muslimda kelgan rivoyat bu. Mana bu ham o'shalarda ya'ni bir karomati. Keyingi hadis shu bilan bob yakunlanadi. 46-chi hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan. Inna rajulan bani Isroil sala ba'd bani Isroil an yaslifahu 1000 dinar. Bir bani Isroillik odam boshqa bir bani Isroillik odamdan 1000 dinor so'radi. Qarz berib tur degan. Faqol aytdiki, menga guvohlar olib kelgin. Men ularni guvoh qilaydi qarzga. Aygona aytdiki, Alloh guvohligi kifoya-ku dedi. Xo'p dedi ikkalasi ham. Unda aytdiki, u kafil olib kelib berar unda. Alloh kafilligi kifoya dedi. Qola sadaqa to'g'ri aytding dedi-da ishondaligi. Unga pulni berdi, ma'lum muddatgacha qarzni berdi. Haligi odam ningizga chiqdi-da ketdi. O'zining ishini bitirdi. So'ngra bir markab istadi. Ya'ni qaytib haligi qarzni olib borish kerak, vaqti keldi. Bir markab istayapti, kema olib borishga nariga oroldagi odamga. Yaqdumu alayhi li ajlihi alladhi ajjala. Shu bergan muddatiga borish uchun bir markab istadi. Hech bir markab topolmadi, kema topolmadi. Shunda bir yog'ochni oldida yog'ochni yundi. Shuni ichiga dinorlarni tiqdi. Va o'zidan o'sha sohibiga deb bitta maktub sahifani yozdida tiqdi ichiga.
Sonra uşanın joyunu bir kitti. Yani teşikli yapken. Sonra dengizge alıp geldi de ayttı ki Allah'ım sen bilesen. Men palancadan min dinar karza gendim. Kafir sonra gendi Allah kafirliği kifaya digendim. Ve senge razı buldu o. Menden guvah sonra gendimde, guvah sonra gendimde men Allah guvahliği kifaya digendim. Senden razı buldu. Ve men bar cühtümünü sarfladım bir kime tapamandım. Hiç kime tapamadım. Benim acit merkeben ve men onu وَاِنِّي أَسْتَوْدِعُكَهَا Men, yani bana şu narsanı yağaçtı, senge amanet koyamam dedim. Yani senge amanet koyamam, egesi gitkesi. حَرَمَا بِهَا فِي الْبَحْرِ Dengizge ulaştırdı, hatta valaca dengizge kirp getirdi. Şimdi bana bu Allah'a tevakkal bu adam. Ve yani şu derecede hareket kıyamam. Çünkü de mesela bir olmadım, kim edin ki uzayın gidip dura diyor bazı da. Yani şu derecede hareket kıyamam bu seyiz gene özürlük olasın. Dengizge atı vardı. Sonra ketti bana şu halette, böyle merkep istep yürüdü, yanayan bana. Şu şaharge bariydi yani. Şimdi haliki adam indi püldü igesi, püldü birgen adam çıktı, ümit kırayıp, şu bir kime kiler, şu yüzden kiyip, haliki adam alıp kiler, malını alıp kiler de çıktı. Karakter böyle yağaç kiliyipti. İçideki haliki malı var, yağaç. Bu adam bilgi yok indi içinde, ne varlıgın. Yağaçta ahliki utun deyip alıp ketti, kim adı kop, utun fayda deyken de alıp gitken. Ki yağaçtı yorsa, içinden moldu toptu, haliki hattiyem toptu. Son yere keldi haliki harzlagan adam. Bir vatıda utup, yine 1000 dinar da opkildi bana karimana. Bu adam da rast güldüğünü de, yine opkildi hep 1000 dinardı. Son yere etti ki, vallahi maziltu cahiden, Allah'a kasem ben tümme izledim. Bir kimeni merkepti, senge moldu opkilemendi. Hiç merkep top olmadın. Ben şu kelişimden avval hiç merkep çıkmadı dedi. Şimdi etti ki, menge bir nasıl yönetken mi değilsin dedi. Qala inni ukhbiruka anni lam ajid markaban qabla alladhi ji'tu bih. Haliki odam aytibdi ki men senga aytibman o hech markab topmadim avval deyapti. Qala aytdiki inna Alloha qad adda anka alladhi ba'asta bihi fil hashaba. Yog'ochda ichida sen jo'natgan narsangni Alloh sendan ado qildi, molingni olib o'zing yo'lingga ketavergin dedi. Mana bu odamni ham insof bilan bilmadim, men ko'rmadim men deb turibdi. Masalan boshqasi jo'natgan ekanda deb o'qursa bo'lardi-yu bunikini ham. Yani bu insafın ikilisi hem Allah'tan korkan adamlığı için ikilisi de buluyorken şuna kadar keramet bu bana. İmam Bukhari bunu istişhat kılıp kilitirken yani bu Resulullah'ın sözlerinin tasdığı ''Men ahada emvalen nas yuridu adaaha addallahu anhu'' diyorlar. Kim adamların malını agende ada kılış niyetli bugün bulsa Allah ondan ada koyadı diyorlar. Yani Allah ada koydu. Dünyada bu mesela hem kere bulsa ahirette inşallah ada koyadı. Wallahu alem şimdi tuhtemez.